Toshkent City'da yangi mall ochilganini eshitdinglarmi? Manzarani qarang, rosa kelishli-yu. Bu parking mall. Bu yoqqa hali kelmagan bo'lsangiz, kelish uchun bitta zo'r sabab aytaman. Parking mallning 4-qavatida Kazimo yana qayta ochilibdi. Esinglarda bo'lsa, bannichning tabiiy choylari bilan trendga chiqib ketgan edi. Cheesesteaklari ham hammaga ma'qul keluvdi. Men yana o'sha cheesesteaklaridan yeb ko'rdim. Kontrfile go'shtni bolgarskiy bilan izgarada pishirishadi. Keyin esa sifatli sir bilan qorishtirishadi. Sochini chiqqanini qarang, bulchkasi ham yumshoqqina ekan, maza qilib yeysiz. Tovuqligi ham tan bo'yicha bundan qolishmaydi. O'zi ichimliklaridan ham ko'ra ko'proq mana shu cheesesteaklariga yomon ham kasal bo'ldim. Buni sochniligini qarang. Kazimoda cheesesteakdan tashqari burgerlar ham tayyorlashadi. Burgerlari ham har doim yeb yurgan burgerlaringizdan farq qiladi. Bu smash burger. Kotleti alohida mavzu. Panirovka va ortiqcha ziravorlarsiz ezib pishiriladi. Qo'shib yeyish uchun shunaqa snacklar ham bor. Narxlari ham qimmat emas. O'rtacha 40 ming 50 ming atrofida. Bitta go'shtligi 70 ming so'm ekan. Toshkent City'ning ichida xohlagan joylarga atiga 10 ming so'mga dastavka xizmati ham bor ekan. Xullas Kazimoga noodatiy yaxna ichimlik hamda amerikancha cheesesteaklarni yeb ko'rish uchun albatta kelinglar. Bu videoga bitta like bosib, o'zini yaxshi ko'radiganlarga jo'natib qo'yinglar.